Ye, Bekzodjon, Smart TV so'raganmidingiz? Ye, qancha kerak? 3 oydan 18 oygacha bemalol bo'lib to'laverasiz. Nargiz opa, siz кухонный mebel so'ragandingiz, ayni mana shunaqangi уголок lari bilan. Ko'rib turganingizdek, yuqorida LED chiroqlari bor, уголок lari bor, komplektlar 3 oydan 18 oygacha. E, Alisherboy, uyingizga mana shu mebeldan qo'ymoqchimidingiz mehmonxonangizga? E, sizga yarashadi-yu bunaqasi. Feruz opa, siz aytgan bogimalar ham keldi. Ya, assortiment juda ham ko'p, boshqa ranglari ham bor. Ye, Dilmurod, jigar, mashinangizga hamma narsa bor. Magnitofon bormi, antiradar bormi? E, nimaiki kerak bo'lsa, hammasi bor ekan. Farangiz, siz noutbuk so'ragandingiz, qanaqasidan kerak? Офисной mi yoki montaj uchunmidi? Ikkalang ham tez kelib, o'tirib парковка ga kelib, bitta joyga boramiz. Sherzod, siz mana shunaqangi klassik telefonlar so'ragandingiz, qanaqalardan kerak? Ya, Muyassar opa, siz aytganidan keldi. Классический si ham bor, zamonaviy modern uslubidagi elektropechkalarimiz ham bor. Mana shu videoni shuni Shohida opaga jo'natib qo'ying, chunki Shohida opa aynan mana shunaqasidan so'rashgan edi. Farhodjon, trenirovkadan kelib shuni холодильник ni ochsangiz, ichida bananlar, yogurtlar, sutlar bo'lsa, o, zo'ra. Shunaqasidan so'radingiz, to'g'rimi? Turkiston halol nasiya savdo do'konlarida siz istagan barcha mahsulotni topishingiz mumkin. Keling, ko'ring va 3 oydan 18 oygacha muddatli to'lovga bemalol xarid qilishingiz mumkin. Aytgancha, boshlang'ich to'lovlar mavjud emas.